Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringizda gap chiqdi tok shousi. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizning sadoqatli muxlislari. Bugun ham yana bir dolzarb mavzu yuzasidan fikr yuritamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi hayvonlarga ozor bermang. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda jonivorlarga, xususan mushuk, kuchuklarga nisbatan vahshiyona munosabatda bo'lgan shaxslarning videolari ko'p tarqalyapti. Bobur, bilasizmi, bunday holatlarni nafaqat ko'rish, balki eshitishning o'zi yo'q, insonning qalbini larzaga soladi. Ojiz va zabonsiz jonivorlarga bunchalik munosabat qilish uchun inson qay darajada tuban bo'lishi kerak? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Shu fursatlarda barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz va barchani nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. Marhamat. Ha do'stlar, tomosha qiling. Ilon o'yinlarini o'ynayapmiz hozir. Tomosha qiling do'stlar. Bu palas yonyapti. Muhtoj va ojiz jonzotlarga bo'lgan beshafqatlik, qiynoq insoniylikka yot bo'lgan ishlar. Biroq biz ko'rgan tasvirlarni aynan insonlar amalga oshirgan. Ming afsuski. Qonunchiligimizda jonzotlarni nobud qilgan yoki bo'lmasam ularga shafqatsiz munosabatda bo'lgan shaxslarga qanday jazo belgilangan? Deya birinchi savolimiz bilan Davron aka, marhamat, sizga so'z navbatini taqdim etamiz. Mana hozir video lavhada guvohi bo'ldik. Haqiqatda ko'rgan odamni ich dilini vayron qiladigan kadrlar. To'g'ri aytasiz. Qonunchilikda mana ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 111-moddasida nazarda tutilgan hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish deb ataladi o'sha moddasi va birinchi ikkita qismidan iboratki, birinchi qismda o'sha fuqarolarga nisbatan ma'muriy jazo ko'rsatilgan, hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish, qiynoqqa solish, bu bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobarigacha jarima nazarda tutilgan. Keyin ikkinchi qismida esa shu 1 yil davomida xuddi shunday takroriy o'sha qilmishni sodir etganligi uchun 10 barobar bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobarigacha miqdorda jarima nazarda tutilgan yoki o'sha holat hayvonlarning o'limiga olib kelishi yoki mayib bo'lishga olib kelsa o'sha 10 barobar miqdorda jarima yoki 15 sutka qamoq nazarda tutilgan. Tushunarli. Ichki ishlar xodimi ham tashrif buyurgan. Videoga munosabatingiz, marhamat. Hozir aytib o'tdilar, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda o'sha 111-moddani ikkinchi qismida ko'rsatib o'tilgan. Bu ikkinchi qismida ko'rsatib o'tilganda o'sha hayvonlarni mayib bo'lish yoki o'limiga olib kelsa yoki voyaga yetmagan bola ishtirokida o'sha holat sodir etilgan bo'lsa o'sha 5 barobar bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobaridan 10 barobarigacha miqdorda jarima belgilanadi yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi tayinlanadi. Bu albatta sud tomonidan tayinlanadi. Bundan oldin ham video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Kimdir eshikni o'zini farzandini oldida urgani, bu o'sha voyaga yetmagan bola otasi bilan ota yonida turibdi, voyaga yetmagan bola bilan ota bola urushgan videosi tarqalgan. Eshikni urushgan. O'shanda otaga nisbatan ham farzandiga tarbiyasiga e'tiborsizlik bo'lganligi uchun 47 moddasi bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 47 moddasi bo'yicha javobgarlik belgilangan, ham o'sha otaga nisbatan farzandini oldida
hayvonga shafqatsiz munosabatda bo'lganligi uchun 8 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilangan. Bundan tashqari bu ma'muriy jazo hayvonlarga shafqatsiz munosabatda bo'lganligi uchun jinoiy javobgarlik ham belgilangan. Bu 202-1-moddada jinoyat kodeksida belgilab o'tilgan. Hozir mana aytib o'tdik. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 2-chi qismda aytilganda mayib bo'lish yoki o'limiga olib kelsadigan qismi takroran sodir etilsa bu jinoyat deb topiladi va o'sha tegishli tartibda 50 baravardan 100 baravargacha miqdorda jarima solishga yoki 300 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 6 oygacha ozodlikni cheklash 6 oygacha ozodlikdan mahrum qilishgacha bo'lgan jazo tayinlanishi mumkin. Bu o'sha hozirgi qonunchiligimizda hozir endi zamon shiddat bilan rivojlanib boryapti. Qonunlar ham shunga qarab ishlab chiqiladi va rivojlanadi. Bu 202-1-modda o'sha aynan shu hayvonlarga o'sha nima deydi? Shafqatsiz munosabatda bo'lish ko'paygani sababli ishlab chiqilib qonunchiligimizga o'zgartirishlar kiritilgan. Rahmat. Ayni paytda studiyamizda Davron aka bir daqiqa hayot boshpanasini tashkil qilgan Iroda Matkarimova ham o'tiribdilar. Iroda opa, xush kelibsiz. Keling, dastavval hozir namoyish etilgan lavhaga munosabat bildirsangiz va ana shu tashkil etilgan korxon nima deydi? Tashkil etilgan boshpana haqida ham fikr mulohazalaringizni aytib o'tsangiz va qachon tashkil etilgan u? Так, у нас наше ННО, Общество защиты бездомных животных, было организовано в 2014 году. С тех пор волонтеры всего Ташкента и Ташобласти стали заниматься именно защитой бездомных животных. В 2018 году мы заехали с животными на землю, которую нам предоставил Хакимиат Кибрайского района, 3 гектара земли для постройки приюта. И там, чтобы мы содержали собак. Bugun kunda hayot boshpanasida uysiz, qarovsiz bo'lgan mushuk va kuchuklarning soni nechtaga yetgan? Сейчас у нас в приюте больше 6000 собак. Кошек в приюте нету, потому что у нас нет условий для кошек. Но вот за 5 лет работы приюта мы пристроили в семьи 5800 собак. Это наша официальная статистика. Мы ее предоставляем везде. То есть получается 5800 собак сейчас живут в семьях во всем мире. Тем более мы отправляем собак и в Москву, и в Питер, и в Финляндии, и в Америке, где только нет, в Италии, где только нет у наших собак. Уж вы бошпананы, ташкили этишиниздан мақсат нима еді? Нима туртки болган? Вы знаете, вот такое отношение к животным, это сподвигнуло нас всех организовать приют и хоть какое-то спасение, оазис для животных. Это почему мы назвали вообще хайот, это жизнь, чтобы дать им шанс на жизнь, чтобы они могли дальше жить, чтобы их вот так жестоко не убили нигде. Лекен, сізні видео лавхана тақдим еткенімізді етібар білен күзеттім. Ushbu video jarayonlarini umuman ko'ra olmadingiz. Bu degani siz o'zingiz ichingizdan, yuragingizdan hayvonlarga bo'lgan mehringiz yuksak ekan. Да, я не могу смотреть эти видео, я все через себя пропускаю, потому что у нас очень много животных поступает, которые там и без лапки, и сильно изуродованные. И мы постоянно ездим то в клинике, то везде, чтобы их как-то вылечить. Поэтому я вот на вот это смотреть не могу. И, конечно, в Узбекистане надо пересмотреть закон о жестоком отношении к животным, чтобы не просто им 15 суток давать. Пусть они платят государству эти деньги, большие деньги, там пусть это будет 300 минимальных зарплат и год исправительных работ общественных. Хотя бы у наших Махсустранса меньше будет рабочих мест, а вот такие пусть работают на улице. Ирода Пэшоу. Gapirayaptilar, ko'zlarga yosh keldi, azizlar. Ular o'zlaridagi mehrni nafaqat o'zlarida saqlab qoladilar, balki o'sha jajigina bolajonlarga, talabalarga, o'quvchilarga ulashish maqsadida mehr darslarini ham berib keladilar. Ana shu haqda ham gapirib bersangiz, Ирода opa. Mehr darslari u nas preподает Ольга Вревская, она куратор по этим урокам доброты. И она сейчас вам расскажет про все, то, что она делает. Ваяна Кучик Хакадахам, я проверю. Всем здравствуйте. Мы сегодня приехали с нашей
даже это символ Хайота, символ жизни, это собачка Мишель. Подростки ее несколько лет назад очень сильно обидели, они выжигали на спине у нее рисунки сигаретами, потом они ее повесили, закрыли гараж и ушли гулять, играть. Давайте я открою, да. Она совсем не кусается. И Мишель, вот несмотря на то, как с ней поступили люди, она сама себя спасла. Она начала сильно-сильно гавкать, начала сильно лапками вот так махать. И она, веревка вот эта порвалась, и она вышла, получается, вот сама себя спасла. И когда я провожу по школам, я уже больше 100 школ прошла за вот 5 лет, и мы деткам показываем, что никогда нельзя сдаваться. Всегда есть выход. Несмотря на то, как с ней поступили люди, она их всех очень любит. Она никогда никого не укусила. И она еще у нас, как Ирода, доктор Мишель. Да, мы ходим с Мишелькой. Да, мы ходим с Мишелькой в реабилитационный центр к особенным деткам. Да, и мы лечим деток особенных, кто не может говорить, у кого заторможена речь, кто плохо видит, кто плохо двигается. Вот такие детки, общаясь с ней, это называется зоотерапия. И вот с такими детками мы занимаемся. И у нас девочка... Да, у нас девочка заговорила, которая несколько лет не разговаривала, и вот она первое свое в жизни слово сказала «кучук». Hozir kunda Olga opa Mishel nechta bolalarni dardiga darmon bo'ldi? Nechta boldan sog'ayishiga yordam berdi? Сколько деткам? Да. Ну, уже более 100 деткам мы помогли. 100-дан ортык кесал болаларга ярдам берген. Микрофон я просыз. Мархамат, микрофон Мы уже прошли с Мишелькой около 100 школ. Это где-то 50 тысяч детей мы уже Мехардар Слары преподали. 50 тысяч детей уже знают Мишельку. Бу сураттаги бола жолар шу Мишельдан дава топкан болармы? Это детки с нейроцентра, где Ольга Вревская преподает вместе с Мишелькой деткам уроки доброты и зоотерапии. Айзвирташлар, айнан бүгінгі гәп чықты ток-шоуымызды бір нәрсе айон болды. Дилноза хамкасым агарда кейінгі курсатуларге біраз кеч қоладыған болсалар, ке қандайдыр бахана қыладыған болсалар, Мишель білен бірге келеміз, ама күчуда қорқар кәнсіз. Шу сөзіні чықып кетті амей қаласыз. Demek ki, suhbatimizni davom ettiramiz. Ana endi biz Toshkent shahar sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati xodimi Umarova Lola paga yuzlanamiz. Lola pa, kasbingiz faoliyatidan kelib chiqib, bizga ma'lumotlar bersangiz. Assalomu alaykum. Avvalambor studiyaga biz ham mashu Toshkent shahrida albatta shu hayvonlardan yuqadigan quturish kasalligini oldini olishga qaratilgan bir qanta chora-tadbirlar olib boramiz. Biz mana shu 37 sonli 2015 yilda chiqqan shu respublikada o'ta xavfli zoonoz kasalliklarini oldini olish chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'ridagi o'sha buyruq asosida o'zimizdan chora-tadbirlarni olib boramiz. Bilamizki, hozirgi kunda Toshkent shahrida har bitta tumanda, masalan Mirzo Ulug'bek tumanidan toki Bektemir shu 12 tumanimizda antirabik faoliyat ko'rsatadigan o'sha poliklinikalarda, markaziy poliklinikalarda, trampunklarda faoliyat ko'rsatib turibdi. Agarda aholi o'sha hayvondan jarohat topganda, tishlanishi va tirnalishi natijasida albatta shu punktlarga murojaat qiladi. Bu punktlarimiz masalan 24 soat davomida kecha-yu kunduz faoliyat olib boradi. Shuni ham aytish kerakki, masalan o'zi aholida, masalan yosh bolada yoki kattalarda o'sha jarohat yetkazganda hayvon masalan uy sharoitida ham 20%li sovun eritmasi tayyorlab, yarani yaxshilab jarohatni yuvib tashlanadi va albatta birinchi ko'rsatish o'sha yordam punktlarga olib boriladi. Bitta bizda qancha vaqt olib borish kerak o'sha jonivor ozor berganligi bilan olib borilishi kerak. Bitta tibbiyot xodimlari masalan vaksinatsiya o'sha emlash ishlari o'tkaziladi. Agarda hayvon egasi ma'lum bo'lsa, ma'lum hayvonlarda bitta emlash ishlari, agarda hayvon noma'lum, mana qarovsiz qolgan itlarda o'sha 5 tagacha vaksinatsiya hozirgi kunda virusal vaksinasi bilan emlash ishlari o'tkaziladi. Ilgari xalq orasida shunday gaplar yurardi, agarda quturgan it
tishlab oladigan bo'lsa 40 kun kindikdan ukol olish kerak degan. Bu haqiqatga yaqin. Hozirgi kunda o'sha agarda ma'lum hayvat bo'lganda bir marta, noma'lum hayvatda 5 marta emlanadi. Albatta itlar ham o'sha 10 kun mobaynida it egasi veterinariya xizmatlariga olib boriladi, bitta karantin qilinadi. O'sha 14 karantin vaqtida agar it sog'lom bo'lsa, o'sha qaytarib beriladi. O'sha itni ham, o'sha hayvonlarni ham hayvonlarda ham kuzatuv olib borilishi kerak bitta. Yana shuni aytmoqchi edimki, mana masalan, albatta o'quvchilar, yosh bolalari, masalan, maktabdan qaytishida yoki masalan, ota-onalari bilan sayr qilib yurgan paytda o'sha tishlanishi, tirnalish holatlari kuzatilganda, ular masalan, it bilan qoidani yaxshi bilish kerak. Masalan, albatta o'sha itlar bo'yin bog'i, tumshuq bog'i bo'lgan holatda maxsus yo'lakchalarda aylantirilishi kerak. Bu 202 qaror bor Vazirlar Mahkamasini. Hozirgi kunda masalan, maktablarda, shahardagi maktablarda shu quturish kasalligini oldini olish bo'lsa, diktantlar yozish, keyin masalan, o'sha maktabdagi o'qituvchilar, pedagoglar tomonidan, tibbiyot xodimlar tomonidan shu o'quvchilarga tushuntirish ishlari olib borilyapti. Bundan tashqari bizani o'sha Toshkent shahridagi sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi o'sha xodimlari, vrach epidemiologlari aynan xonadonlarga borib, o'sha oila bilan, oila masalan, ota-onalar bilan, masalan, xonadon egasi bilan quturish kasalligini oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari olib boriladi. Albatta, shuni orasida hayvon saqlash qoidasi bilan ham tanishtirib o'tishadi. Rahmat fikrlari uchun. Ayni daqiqalarda barchamiz e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Bizda yana bir video bor. Rahmat. Barchamiz guvoh bo'ldik. Ushbu qisqagina jarayonda qahramon onani misolini ham guvoh bo'ldik. Bu yerda o'z jonlarini ayamasdan kichkina qizaloqqa bor kuchlar bilan yordam berdilar. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Bunday vaziyatlarda kimga yoki bo'lmasam qayerga murojaat qilish kerak degan. Marhamat. Shuhrat aka, bunday vaziyatlarda kimga murojaat qilish kerak? Assalomu alaykum. Bizani bo'limimizda Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi qoshida daydi hayvonlar tutish bo'limasi deyiladi. Ya'ni biz Vazirlar Mahkamasining 202 qarori 2011 yil 8 iyuldagi asosida ishlaymiz va Toshkent shahrida daydi itlarni tutish bilan shug'ullanamiz. Mana bu holatni mana hozir kadrda ko'rganimiz, menimcha hozir o'yladim, biz ham bo'limimiz ham kerakli bo'limmay ekan. Shunaqa voqea hodisalarni oldini olish yuzasidan biz ish olib boramiz.
Bize de dispatcherlik punkti tashkil qilingan. Ertalab 8'dan kechqurun 16:00 gacha shahar telefonlarimiz bor. Aholi shunday holatlarda bizlarga murojaat qilsin va bizlar borib shunday noxush hodisalarning oldini olish harakatlarini qilib, daydi itlarni o'sha va o'z bo'linmamizga olib kelamiz. Shuhrat aka, bizlarga bor ma'lumotlarga ko'ra, mana shunday daydi itlarni tutilganda zaharlab yoki bo'lmasam o'ldirib yuborish holatlari ham kuzatiladi degan taxminlar bor ekan. Bu qanchalik shunday gap-so'zlar tarqalgan? Yo'q, bu gap-so'zlar noto'g'ri. Bizada shu hayvonlarga azob bermaslik maqsadida biz qo'l bilan ishlaymiz. Qo'l ya'ni ipdan qilingan matrab, matrab topi ushlanadi, uni ichidan olib sog' butun holda ishxonamizga o'zi bizada valerlar bor, valerlarga olib kelib qo'yiladi. Shunda vazirlar mahkamasining qarori bo'yicha 5 kun saqlashga ruxsat berilgan. 5 kunni ichida nabodo shu itni egasi topilsa, kelsa, veterinariya hujjatlari, emlanganlik to'g'risidagi hujjatlarni ko'rsatsa, egasidan tilxat olamiz, ya'ni it boqish qoidalarini buzmaslik, aholiga zarar yetkazmagan taqdirda boqaman tilxat beradi, egasiga qaytarib berib yuboramiz. Bundan keyin mana biz hayot mehribonlik it saqlash uyi bilan hamkorligimiz bor. Bizdan imkon qadar tutilgan itlar mehribonlik uylariga jo'natiladi. Deylik, bir inson daydi itni ko'rib qoldi. 3 kun yoki 5 kundan beri bitta mahallada aylanib yuribdi. U qayerga murojaat qilsin? Qandaydir raqamlar bormi? Bor. Bizda shahar telefon raqamimiz bor. 71 kodi bilan 247 72 27. Raqamiga qo'ng'iroq qilsa, bu ariza yozib olinadi va imkon qadar o'sha yerga brigada jo'natilib, o'sha it aholiga zarar yetmasligi uchun tutib olib ketiladi. Raqamlarni yana bir marta takrorlab o'tsangiz, 71 bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimiz yozib olishga ulgurishlari uchun. 71 shahar kodi. 247 72 27 raqamiga qo'ng'iroq qilishadi. Itlarni mana shu yerda saqlanadi, to'g'rimi? Bu hayot uyini lavhalari. Demak, aziz yurtdoshlar, 71 kodi bilan 247 72 27 raqamlariga qo'ng'iroq qilsangiz, aynan videoda ko'rganimizdek muammolarni oldini olishga o'z hissangiz. Boburjon, hozir mana telefon qildingiz, siz ko'tardimi demoqchiman. Men aynan hozir shu telefonni so'ramoqchi edim. 70 965 3500 Toshkent tumaniniki. Bugun aynan shu yoqqa kelishimdan oldin spravchnikdan so'rab bildim. Bir 14 marta telefon qildim, telefon ko'tarilmaydi. Keyin raisimizdan ham so'raganman, shu obodonlashtirish kuchlarini yig'ishtirib ketishi, ular ham nomerlarini berganlar falonchi deb, u ham telefonni ko'tarmaydi. Ko'ramizda bir oydan beri telefon qilamiz, baribir o'sha eshigini deydi, o'sha xilva joylarda kuchlar chiqib, yosh bolalarni talagani bor. Endi men hozir uzr sizga hozir. Mana hozir siz aytdingiz, o'sha birinchi nimadan, reklamadan, o'sha ko'rsatuvdan ismingizni bilmadim. Qaromadilar, ko'z yoshlar undomidadi. Lekin o'sha mushuni qiynayotganini ko'rolmadingiz, lekin bolani tishlayotganini ko'zlaringizni katta-katta ochib ko'rdingiz. Qaradingizki, gapimni bo'lmaysiz siz. Hozir gapimni eshitdingiz-ku? Yo, gapingizni gapimni bo'lmay. Shuni shunchalik tikilib qaravasiz-da, lekin nima bolada mehri yo'qmi? Men bir narsani aytaman-da, Alloh taolo insonni eng yuksak qilib yaratdi. Farishtalarni ham insonga sajda qildirdi. Dunyoda eng yuksak jonzot bu inson. To'g'risida endi hozir bularni gaplardan mana shunaqa protivniy bir holatga tushdim-da, 3 gektar joy, ularga uy, anaqa, mamnaqa, shunaqa nimalar, ular endi bilmadim, endi mayli. O'zbekistonda faqat odamlar yashash kerak, bo'lmaydi, gapimni bo'lmaydi. Men iznoqchiman, hayvonlarga yo'shtirib majburman. Bir daqiqalarda bizga reklama, azizlar, undan so'ng yana davom etamiz. Aizlar, gapchiqdi tok shouimiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bugungi mavzuimiz hayvonlarga ozor bermang deya nomlanadi. Uni shunaqa yuksak qilib yaratgan ekan, har bir jonzot yer yuzida inson uchun xizmat qilishi kerak. Mana hozir bularni gaplari bo'yicha 3 gektar joy, mushuk chichqonlar uchun joy ajratildi, ularga yemishi, ularga veterinar, ularga shu xarajatni o'rniga
bitta kasal bolani davolasa yaxshi emasmi? Mana hozir siz ensangiz qotmasin-da, yo'q siz hozir mana ensangiz yo'q hozir men sizni aytmoqchiman-ki, mana hozir shu kuchni ushladingiz-da qo'lingiz bilan mikrofonni ushlayapsiz, o'sha yuzlaringizni ushlayapsiz, ko'zoyningizni ushlayapsiz, просто menga protivno-da bu. Sizga protivno bo'lsa, aytmoqchi emasman, kuchu mushularga azor berish kerak emas. Lekin ularni ko'rpa, duxoba ko'rpachani ustiga o'tkazib qo'yish kerak emas. Mana hozir o'sha Yaponiya bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, Andijon bo'ladimi, o'sha bolani taladi. Taladi o'sha kuchuni egasiga qanaqa jazo ko'rsatilgan. Mana hozir o'sha hayvonlarni azor bergani uchun shuncha anaqa shtraf solinchi, shuncha barobar oyligidan ushlab qolinsin. U qanaqa oilada yashaydi u odam? Bunisi bilan hech kim ishi yo'q. Lekin o'sha jonzotga azor berildi. Lekin o'sha bolani tishlagan har kuniga, mana etsin, har kuniga kerak bo'lsa kuchu tishlanadi. Toshkent shahrining o'zida faqat chekkalarda demayman, Toshkent shahrining O'rizor o'z mahallasida ham qancha-qancha bolalarni o'sha xilva joylarda bolalar o'sha kuchukni tishlaganini ko'ramiz. Shuning uchun ham ular mana shunday ish bilan shug'ullanishadi, birovga azor bermasliklari uchun o'sha qarovsiz qolgan itlarni olib ketishadi va boqishadi. Marhamat. Avvalo bilasizmi, biz o'sha qarovsiz ko'chada qolgan kuchuklarni tegishli joyga telefon qilamiz. Lekin olib ketishmaydi, olib ketishmaydi bu narsani. Bularni hozir gapi bo'yicha kuchuklarni e'zozlash kerak, ehtiyot qilish kerak, ko'paytirish kerak. Odam emas, bular hozir hayvonni birinchi o'ringa qo'yadi. Navbarot to'xtang, hech qanaqa ko'paytirish haqida gap gapirilmayapti, chunki o'sha uyga saqlaganingizdan keyin ehtiyot qilgan. Oy, baraka top ko'r, siz sal tushuning, qop-qotta xotin ekansiz. Sizni eshitdik, sizni eshitdik, endi mana eshitdik. Endi siz mana eshitdik. Avvalo, мы же говорим, давайте birinchi Просто честно, хайвонлар хақида гапирваси. Нимага ўша хайвонлар боллага намаз боллага озор бериш ҳақида гапирмайсизлар? Шилаватда шер боласи илонга сақлаватди. Ертага сизга илонлар ҳам ирлидига қара билибсизми? Тарбияси ўшан оиласида парвариш қилсин, кўпайтирсин, ўшани яхши қарасин дейсизлар. Инсонни, болани биринчи ўринга қўйинглар. Ўша ҳимоясиз бола кўчада юра олмайди, қўрқади. Ўша кучуклар ташлайди кўчада. Fikrlarimi aytsam, men ekolog jamoat birlashmasini rahbariman va bizani botimiz bor ekologimiz va juda ham ko'p o'shanga mana shunaqa shafqatsiz munosabatdagi nimalar keladi. Aynan mana hozir bu opa aytayotgan shafqatsizlik shu tishlash qayerdan kelib chiqadi? Masalan, yaqinda shu bitta video bo'ldi. Samarqandda o'sha kuchuk talagan, to'g'ri. Biz aniqladik. O'sha zahoti boshlandi, daydatlarni yo'qotish kerak, yo'qotish kerak. Zapros jo'natdik, zapros o'zi ichki ishlar ham keyin tasdiqladi. Itlarni urushtiradigan, bizda qonunchilikda ham nima qilingan? Taqiqlangan itlarni urushtirishni ham yaxshi bilasizlar. Itlarni urushtirishga tayyorlaydigan odam ekan. Ya'ni u vahshiyona qilib o'sha itlarni, hayvonlarni o'zini urushtirishga tayyorlaydi. Ko'chaga chiqib ketganmi yo chiqarib yuborganmi, o'sha bolani talaganda, uni oqibatida hamma itlarni qirish boshlandi. 14 iyuldan boshlandi shu narsa. Yoki misolchi hozirgi nimaga bular Dahro nima qilibdi, juda ham nima qildim, bor ko'zlaring bilan qarab o'tirdilaring dedi. Qaradik, men atinab qaradim, qaysi mamlakatda nima qilingan ekan. Xitoy va undan oldin ham masalan ijtimoiy tarmoqlarda bizada qaysidir viloyatda mana talat deb nima qilgan, Iroqda bo'lgan narsa edi-da. Men nimani aytmoqchiman-da, mana shunaqa birinchidan har xil mamlakatlardagi nimalarni tarqatibdi. Buni natijasida bizada hayvonlarga mehr berish emas, balki hayvonlarga navbarot shafqatsizlikda munosabat bo'lishni targ'ib qilyapmiz ijtimoiy tarmoqlar orqali. Bu nima oqibatlarga olib keladi? Mana hozirgina nima olga o'zlari aytdilar, biz qancha bolalarni anonday nima qildik debdi. O'sha down bo'ladimi, qanaqadir psixologik kasallik bo'ladimi, o'zim shaxsan bilaman. O'zim ham juda ham ko'p hayvonlarga, to'g'ri, mening priyutim yo'q, lekin juda ham ko'p hayvonlarga ko'chalarda ovqat beraman, nima qilaman, chunki Allohda unda ham nimasi joni bor, jonivor ola ham deb olib qaragandada va o'zim tavsiyam bilan mana down bor, bitta nimam bor edi, tanishim bor, down kasalligi bilan kasalda qizchasi. Hech kimga qo'shilmaydi, hech kim siz dedim, ko'chada mushukcha tug'agandim, veteringa qaratdik, emlatdik, nima qildikdi va shuni dedim, siz olib boring dedim. Agarda dedim o'sha bola qabul qilmasa o'sha mushukchani dedim, men qaytarib olaman dedim-da. To'g'risi rosa xursand bo'ldi. 3 oydan keyin aytibdi, mani qizim gapira boshladi dedi.
gapirib boshladi dedi. Boshqalarga qo'shilib boshladi. Chunki hatto opalari bilan ham gaplashmasdi dedi. Mana oddigina bitta kichkinagina misol. Yana bitta narsani aytmoqchimanki, bular ko'paytirmayapti, bular naoborot sterilizatsiya, kastratsiya qilib, o'sha ko'chadagi mushuk itlarnichi naoborot kamaytirishga harakat qilyapmiz hammasini. Yana bitta muammo Rodaxon aytmadilar. Bizda juda ham katta muammo xususiy shunaqa proyektlarni birinchidan katta rahmat bilan borligiga. Nima uchun biz bular yatitda sifatida ro'yxatdan o'tgan, yakka tadbirkorlik sifatida. Bular hech qanaqa daromad olmaydi. Bular soliq to'laydi bunday olib qaraganda-da. Soliq to'laysizlar hatto ananoslarda. No, много Алиса, например, это juda ham ko'p yatitlar sifatida ro'yxatdan o'tganda. И bizani qonunchiligimizda aynan proyektlarni ochish bo'yicha umuman hech qanaqa nima yo'q. Bu qonunchilik yo'qda. Mana shu narsalarni regulirovat qilish kerak. Men juda ham xohlardim bu bo'yicha masalan prezidentimizga murojaatnoma yozgandik. Anonda partiyaga ham chiqqandim, juda ham xohlardim. Bizada mana masalan Shuhrat aka aytdi, Shuhrat aka siz juda ham idealni qilib tasvirlavar deysiz. De ochig'ida, lekin uni so'rab kelgani bitta yoki ikkita bo'ladi, to'g'rimi? Siz qaytarib beradi. Qolganlarni mana Rodaxon sizdan olyapti lekin. Lekin butun viloyatlardan keladi menda. Prosta zaharlashyapti. Menda kadrlar ham bor, menda hammasi bor. Shunday zahar tashlab nima qilayotgan kadrlar ham bor. Shunday boshiga urib o'ldirayotgan bor. Endi bitta narsada mana shunaqa vahshiy, shunday odamlarni ko'zini oldida o'ldirishayotgan nimalari juda ham bor. Beridetmi, ular kim bo'lib yetishadi ertaga shu vahshiylikni ko'rdi. Mana shular boya birinchi video ko'rsatdingiz mushukda nima qilgan. Hozir ilon o'yinini ko'rasizlar dedi. O'sha hayvonni yoqib yuborganiga ichi achimadi dedi. Voy palasga nima o'tib ketyapti dedi. Ola o'tib ketyapti dedi. Nimani aytmoqchiman, o'shani hamchi birinchi ma'muriy jazoga tortilgandi, ma'muriy javobgarlikka tortilgandi, keyin jinoiy javobgarlikka tortildi. Xat yozdik to'g'risida. Jinoiy javobgarlikka tortildi. Bittasini ayoli homilador ekan. Shularni ham uvoli bor. Mana aka o'tiribdi-da. Nima shularni ham uvoli bordi. Shu uvoli urmaydimi-da? Shu menga urmaydimi? Nima uchun juda ko'p davlatda bo'lganman. Ana ko'chalarda, misol uchun Turkiyani olamizmi, Gruziya olamizmi, Yevropa mamlakatlarini olamizmi? Bolalar ham chiqadi, nima ham chiqadi? Hammasichi itlarga, nimalarga ovqat berishadi. Chunki davlat tomonidan ular kastratsiya qilingan, sterilizatsiya qilingan, emlangan. Qulog'ida klipsi bordi. Shuning uchun hech kim qo'rqmaydi aholi hamda. U masalan, qanaqadir bir o'zi quturgan kasalligi bormi, nima bormi-da va odamlarni o'zi bilaman fondlar tashkil qilgan, ularni ko'paymasligi uchun sterilizatsiya qilish uchun. Bizada 3-4 ta odamni puli bilan o'zi topayotgan puli bilan shuda. Masalan, men o'zimni ham oyligimni 70%ini beraman-da. Bizani masalan sterilizatsiya kastratsiya qilib bu muammoni oldini ola olmaymiz. Hayotingiz davomida eng qiynalgan holatini ko'rgan jarayoningiz qaysi bo'lgan? O'sha jonivorlarga yetkazilgan zarar. Voy unaqa juda ham ko'p to'g'risida. Hozir hamma joyda hayotim davomidachi misol uchun o'zimda qo'limda nima o'lgani bordi. Shunday mushukchani nima qilishdi? Shunday nimasi bilan dumi bilan quloqini shuni kesib tashlashga, qon oqayotibdi-da shundaydi. Qo'limda shunday jon berdi. Uni ko'zidan oqqan yoshni ko'rsangizchi, вообще ужасда. Yana виноват, что столько. Кто у нас виноват, что у нас столько животных на улице? Люди талаган мы? Кучу талаган мы? Узымдем талаган. Узымдем и чутур мы талаган. Я буха сценарий очень гапрыган. Агар рост такян мне талаган бурган. Я даже сценарий очень гапрыган. Агар уши узис кузис кузис актерлик йок мэнда бэта нарсанайте. Мана худога шкалитка фарзанты мабор. Сыз хазыр башка дуратларды гамрымала айлар хамбасы узкан уша была. Я тухте масыда булмазы сабан Ya'ni aylantirib keldingizda endi qarang o'zimizda sher bolasi 3 yashar bolani kallasidan uzib o'sha kallasidan uzmaganini tashlanganini bu o'zimizda prichonda faqat it kuchuklar emas-ku o'sha bu dunyocha faqatgina hayvonlarga ozor bermang marhamat. Marhamat Xurshida. O'zim fikrimni bildirmoqchiman. Hayvonlarni boqish, menimcha, tabiatni sevish kerak. Tabiatda Alloh yaratgan har bitta narsani, masalan, o'simliklarni, hayvonlarni va men jonivorlarni boqishga juda ham katta nima desam bo'ladi, ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Yoshligidan uy hayvonlarini katta qilgan bolalar, masalan, katta o'sha boqmagan bolalarga nisbatan boshqacha bo'ladi. Masalan, uy hayvonlarini katta qilib, ularga g'amxo'rlik qilgan
bolalar mehribon va mas'uliyatni his qiladigan va javobgarlikni his qiladigan bo'lib katta bo'lishadi. Shuning uchun meni fikrim farzandlarimizni mana shu hayvonlarni yaxshi ko'rib, ularga mehr berib, ularni joni borligini, ya'ni ular masalan jonsiz o'yinchoq emasligini tushuntirib, ularga mehr berib katta qilsak, ular ham hech qachon bizga yomonlik qilmaydi. Masalan, men o'zim juda ham hayvonlarni yaxshi ko'raman. Ko'chada ko'rib qolsam ham rahmim kelib, hattoki yig'lashim ham mumkin. Hozir daje videoni ko'rib juda ham men ham qaramadim. Chunki jonivorlarni juda ham yaxshi ko'raman. Chunki Alloh ularni tilsiz jahsiz yaratgan. Ular u bu joy orisi hech qachon yetisha olmaydi. O'zimni ham yaqinda mushugim nima deydi? Xastalik bilan olamdan o'tdi. Masalan, lekin o'shanda 3 kun masalan yig'ladim. Insonlarni ham yaxshi ko'raman, lekin bularni jag'i yo'q, tili yo'q deb biz tushunadigan. Agar ular haqiqatdir orisi yetisha olmaydi. O'shaning uchun masalan, men hayvonlarni katta qilib, katta bo'lganim uchun juda ham mehribonman. Masalan, ko'p dugonalarimdan so'rashim mumkin, ular hayvonlarni yaxshi ko'rishmaydi, ular beshafqatroq bo'lib katta bo'lishgan deb o'ylayman. Shuning uchun farzandlarimizni ularga mehr bilan anaqasi o'rgatsak ular javobgar va mas'uliyat his qilishadi. O'shaning uchun meni fikrim shu. Bu yerda vahshiylik boshqa narsa emas. Men sizga hozir gapingizga javob qilaman. O'sha bola o'zini uyida o'sha tug'ilgan kuniga kuchuk o'sha sovg'a qilgan otasi. Emlangan, sog'lom kuchukcha, qimmat kuchukcha. O'sha o'ynab-o'ynab birga katta bo'lgan kunlardan bir kun bolani tilgan. Uni hech kimga aytmagan, ota-onasi ham bexabar, oxir oqibat ana sizga shafqat, ana sizga mehr oqibat bola quturgan. O'zini kuchugidan o'zi tirnaganida o'yin qilganmi, boshqa qilganmi so'liga oqqan bola quturgan. O'zi boqib katta qilayotgan kuchugidan. Bunga nima deysiz? O'sha yoshligidan o'zi mehr berish. Yo'q, yoshligidan mehr bergan, lekin menimcha bu kuchuk emlanmagan. Daqiqalar qoldi. Boshxonadan tashrif buyurgan mutaxassisimiz ham o'tirishibdi. Fikrlarini eshitamiz. Marhamat. Davron aka, aynan chet eldan kuchuklarni, mushuklarni, uy jonivorlarini qiynab olib kelish holatlari ham ko'p kuzatiladi. Shu haqida ham aytib o'tsangiz. Yani boshqona organlari o'sha respublikamizni iqtisodiy manfaatlarini himoya qilish bilan birgalikda o'sha o'simlik dunyosi, hayvonot dunyosini ham O'zbekiston respublikasiga qonuniy olib kirilish, olib chiqishini ta'minlash uchun shu chegara punktlarida o'z vazifalarini o'tashadi. Bu holatda ayni bitta Toshkent aero ixtisoslashtirilgan boshqona kompleks misolida olmoqchimiz. Ya'ni o'tgan 2022 yil va hozirgi kunga qadar 166 ta hayvonot dunyosini noqonuniy holatlarini olib kirish holatlari aniqlangan. Bu holatda bojxona organlari shu rengin qurilmalari orqali so'rab surishtirish va reyslar, ya'ni xalqaro aeroport orqali uchib kelayotgan yo'lovchilarni so'rab surishtirish orqali aniqlangan holatlarni mana ko'rishingiz mumkin. Bu holatlarda o'sha yovvoyi hayvonot dunyosi obyektlarini noqonuniy holatda bojxona nazoratidan yashirgan holatda, saqlash qoidalariga amal qilmagan holatda olib kelish holatlari aniqlangan. Bu holatda biz Ekologiya qo'mitasi nazorat xodimlari bilan hamkorlikda mana aniqlaganmiz bu yerda. Ilon qizil kitobga kiritilgan ilonlar. Albatta, bular albatta qizil kitobga kiritilgan, yo'qolish xavfi mavjud bo'lgan hayvonlar. Bular albatta CITES ruxsatnomasi asosida olib kirilish kerak. Shuningdek, ekologiya nazoratidan o'tish kerak. Bularda hech qanday hujjat yoki olib kirish uchun ruxsatnomalar bo'lmaganligi sababli qariyb 1 milliardga yaqin shu 166 ta holatda noqonuniy shu yovvoyi hayvonlar olib kirish holatlari aniqlangan. Qaysi turdagi hayvonlar bojxonadan olib o'tish mumkin? Hozirgi kunda o'sha CITES ruxsatnomasi bilan. Albatta, bizda o'sha Vazirlar Mahkamasi 290-chi sonli qaroriga asosan CITESga kiritilgan ruxsatnoma bilan olib kiriladigan hayvonot dunyosi obyektlari ko'rsatilgan, u yerda ro'yxatlari ko'rsatilgan, ya'ni o'sha eksportyor davlat tomonidan berilgan ruxsatnomalar asosida olib kirilayotgan hayvonlar bemalol olib kirish mumkin, faqatgina ruxsatnoma asosida. Shuning bilan uy hayvonlarni ham olib kirish, olib chiqish holatlari bo'ladi. Bu holatda o'sha veterinariya nazorat organlari tomonidan berilgan veterinariya guvohnomalari, shuningdek emlanganlik to'g'risidagi guvohnomalar nazoratdan o'tkazilgan holatda olib chiqishga, olib kirishga ruxsat beriladi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Umida opa, Iroda xon, jonivorlarni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men tanasi esimga tushib ketdi hozir. Men bitta kuchuk mehmonga bordik-da, biz uzoqga boshqa shaharga bordik. O'sha yerda 4 kun turdik-da. Kuchukni quturishni aytmoqchiman sababini. Eshitganman, i ko'rdim ham o'zim. Xom go'sht qancha ko'p yesa, shuncha tez ko'proq quturar ekan-da. Ora-orada berib turish kerak ekan.
Lekin iloji boricha men gapdi go'sht qaynat bera olay, go'sht bera olasizmi dedi xonada egasida mehmonga bordik. Men to'rtta batonni olib keldim. Kuchim men bilan birga bordi magazinga, ishonasizmi? Shunaqa vafodor ekan, katta avcharka, parodisti meni poylab turdi. Atrofga odamlarni qo'ymayapti. Moshina anaqa magazinni oldi poylab turdi, demak kir batonni olib chiqdim. Baravar keldi uyga, keyin uni pishirib, tuz solib, go'shtli suveylarni qaynatdim-da, buktirib, sovutib yedirdim. Lekin ketayotganimda bitta narsaga qoyil qolganim, hayvon mehribonligini aytaman-da. Men taksida ketayotganimda ketimdan yig'laganini ko'rib, ikki asnovga yugurdi-da. Men o'zim yig'lab yordim, ishonasizmi? Mehribonlikdan shu ovqat berganim esida qolib ketdimi? Mehr ko'rsatganim deb o'yladim de, vafodor bo'lar ekan demoqchiman de. O'sha arzimagan ko'p qaragan. Demak, jonivorlarning ham mehr tushadi insonlarga nisbatan. Bolaligimizdan rosa hayvonlar boqqanmiz. Akam anaqa 14 yil boqqan kuchugimiz o'lib qolganda, o'ligini ko'rsatmas ekan de, yaxshi vafodori. O'sha paytda rosa yig'laganlar de. Haligacha uyimizda har hayvonlar indyuklar ham bor, uchastkalarimiz ham sog'lig'i. Qoyil, oramizda ekovolontyor yigitimiz ham o'tiribdi. Eng yosh ekovolontyor Ulug'bek, xush kelibsiz. Shirin toy, marhamat. Hammaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men o'sha bugun ekovolontyor sifatida bu yoqqa tashrif buyurdim. Barakalla. Men gapirmoqchi bo'lgan mavzu endi o'sha hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish. Bilamiz, dunyo mamlakatlarida hayvonlarga nisbatan har xil munosabatda bo'lishadi. Dunyoning top reytinglarida hayvonlarga yaxshi qarash bo'yicha Kanada, Niderlandiya, Buyuk Britaniya va Italiya shunga o'xshagan mamlakatlar turibdi. O'zbekiston nechinchi o'rinda, Ulug'bek? Unaqa reyting hal, u reyting bilan tanishmaganman. Unaqa reyting bilan tanishmaganman, to'g'risi. U davlatlarda, masalan, hayvonlarga yaxshi munosabatda bo'linadi va ular har ko'chada har bitta hayvon sterilizatsiya qilingan. O'zbekistonda bo'lsa, o'sha ko'chadagi hayvonlar sterilizatsiya qilinmagan. O'shaning uchun bu kuchuklar quturishadi, tashlanishadi. Shunga o'xshagan boshqa sizga kech tashlangan vaqti bo'lganmi jonivorlarning kuchuklarini? Yo'q, kuchuklar bilan uncha ham nima ko'chalarda ko'rishmang ham, kuchuklar bo'lmagan. Ko'rishmang ham, ehtiyot bo'ling albatta. Tashlanishmagan menga uncha ham. O'sha aytmadingiz-da, kuchuklar kimga tashlanishi bilishadi dedilar. O'sha kuchuklar sterilizatsiya qilinsa, ko'chada ular bemalol odamlar bemalol yura oladi-da, ular tashlanmaydi. O'zbekistonda bo'lsa, o'sha kuchuklar sterilizatsiya qilinmaydi. O'sha sterilizatsiya qilinishi uchun qaraydigan odamlar ham kam deb men bitta statiyada o'qidim internetda. Atiga 9 ta katta-katta odamlar qarashar ekan. O'sha daraxtlar O'zbekistonda umid qilamizki, tez kunda o'sha ko'chadagi daydi itlar ham sterilizatsiya qilinadi degan umiddamiz. Irodaxon, marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Men o'ylaymanki, to'r etdilar. Hamma o'zini ishini qilgani yaxshi. Mana bular ko'chada bular olib kelsalar, yomon anaqa odam bolalarga mana qo'rqaman, bolalarga yopishdi, o'zimdan bolalarim bor. Mana bular o'zlarini ishlarini qilib, tutadilar. Bular o'zlarini ishlarini qilib, olib kelarlar ko'chada yurmasligi uchun. Bular ham kerak-da bizaga, misol uchun. Albatta. Albatta, bularni o'zimizcha shunaqa kichkina bolalar ham bizda mana shunaqa ko'paysa, tushunsa nimagaligini, nimaga unaqa narsa bo'layotganligini tushunsa, u ham yaxshi narsa deb o'ylayman-da. Hamma narsa endi qo'rqib yashash ham to'g'ri keldi. Endi odamzod birinchi o'rinda desa ham noto'g'riroq deb o'ylayman. Nimaga deganda, Xudoim hamma narsani yaratgan, hayvonni ham yaratgan, kuchukni ham, mushukni ham hamma narsani yaratgan. Biz ular bilan yashashga qanaqadir ham birga bo'lishga majbur biz. Lekin bu degani shafqatsiz bo'lish shart degani emas. Misol uchun mushuk bilan kuchuklar boya bular aytganlarda ularni tushunishmaydi, tili yo'q, ojiza. Odamlar bila turib yondirib yuboradi. Bu menimcha sal noto'g'riroq ish. O'shani yoshlikdan o'rgatish kerak. Mana kuchukmi ehtiyot qilgin, aylanib o'tgin. O'shani tushuntirish kerak. Bu yovvoyi kuchuk, bo'ynida bori yovvoyi emas deydilar. Qulog'ida bir narsasi bor. Bu anaqa hayot uyidan, endi misoldek, hayot uyidan chiqqan. Shuni hammasini tushuntirish kerak bolalarga. Unda bilmagan bola yugurib ketadi, bilmay boy bola rahmim kelib yugurib ketdi-da, u ham kuchi ham o'tirib ketdi. Unaqalarni endi ishki o'zining mutaxassislari bo'lgani yaxshi deb o'ylayman. Lekin vaqtchilik yaxshi emas deb o'ylayman. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi, tok shouimiz davom etmoqda. Ayni lahzalarda bizda qisqa reklama. Marhamat. Azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Fikrlarni eshitamiz. Marhamat, Shahrizoda.
Mushularga mehr muhabbatli bo'lish juda ham yaxshi o'sha hislat deb o'ylayman, chunki inson avvalo o'zini hurmat qiladi. O'zini hurmat qilgan inson esa atrofdagi odamlarni va shu bilan birga tabiatni, undagi jonzotlarni, hayvonlar barcha-barchasini hurmat qilishni boshlaydi. Kuchu mushular esa bular yovvoyi hayvonlar turiga kirmaydi, ular uy hayvonlari hisoblanadi. Shuning uchun ularni bemalol uyda boqishimiz mumkin. Aynan mana shu mushuni payg'ambarimiz o'sha mushular yotgan, o'sha o'tirgan to'nlariga, choponlariga mushuk kelib uxlab qolganda, o'sha choponni shunday kesib o'tib ketgan ekan, o'sha mushuni uyg'otmaslik uchun, ya'ni azor bermaslik uchun. Keyin yana bitta kitobda o'qiganman, agar kuchuvni 8 ta xislatidan biri bitta insonda bo'lsa, so'zsiz jannatga kiradi degan. Chunki kuchuvda juda ham sadoqatlilik kuchli bo'ladi. Siz unga ovqat berasizmi, bermaysizmi, uyda bo'lasizmi, bo'lmaysizmi, sizni uyingizda, sizni mulkingizda himoya qilib o'tiradi, qo'riqlab o'tiradi. Ulardagi o'sha xususiyatlar juda ham bir insonlar haqiqatda o'rniga olsa bo'ladigan. Yana bir narsani eshitganman, u ham kitobda o'qiganman, bir ayol o'tib ketayotgan ekan, bitta kuchuv bolachasi yig'lab yotgan ekan, suvga muhtoj bo'lib, shu rumolchasini hol qilibdi-da, og'ziga borib o'sha ayolini, kuchuvni onachasi va bolachasiga og'ziga azgina suv tomizgani uchun uni qanchadan qancha qilgan gunohlari kechirilib, unga ham jannatga yo'l ochilgan ekan. Nima demoqchiman men bu bilan? Biz tabiatni asrashimiz kerak, tabiat ham bizni yaxshi ko'radi. O'zaro hammasi chambarchas bir-biriga bog'liq. O'shaning uchun unaqa yomon-yomon deb emas, avvalo biz yaxshi bo'laylik, jaholatga qarshi ma'rifat deyilgan. O'sha hayvonlarni vahshiy bo'lishiga ham inson sababchi. U masalan ket-ket-ket deb uraversa yoki bor yo'qol deb tursa, u kuchukni ham o'zi nima deydi, asabiga tegadi, chunki hammada bor bunaqa o'sha shaytoniy anaqalar, u ham keyin hujum qilishni, hamla qilishni boshlaydi. Lekin unga key, mana suv deb uzoqdan bo'lsa ham yordam bersangiz, u ham sekin-sekin uy hayvoniga aylanishni boshlaydi. Rahmat fikrlar uchun. Marhamat. Assalomu alaykum. Dunyoni o'zgartirish uchun yaxshilikka o'zimizni o'zgartirishimiz kerak. Masalan, bugun kecha qilgan ishim, qushlarga suv berdim, qushlarga don berdim. Hozir juda ham issiq kunlarni kechiryapmiz. Juda ham ular, qushlar ham qiynalyapti. O'shaning uchun o'zimizga mehribon bo'laylik. Bolalarimiz mehribon bo'ladi. Dunyo o'zgaradi yaxshilikka. Juda ham yaxshi fikrlarni aytdingiz. Insonlar orasida jonivorlarni har xil qiynoqlar bilan o'ldirayotgan, yem, xashak, don-dund va suvlarni vaqtida bermay, kasalga chalinganda davolamay o'z holiga tashlab qo'yayotganlar ham bor. To'g'ri aytyapsiz. Shunchaki zavqlanish uchun hayvonlarni ushtiradigan insonlar ham oramizda topiladi, ming afsuski. Muqaddas dinimizda hayvonlarga azor bermaslik borasida nimalar deyilgan? Marhamat Nuralay aka. Assalomu alaykum. Islom dinimiz shariati faqatgina insonlarning haq-huquqlarini himoya qilish bilangina chegaralanmagan. Balki bu olamdagi nimaiki jonzot bo'lsa, unda jon ruh bo'lsa, hammasiga mehr-muruvvat ko'rsatish, yaxshilik qilishga shariatimiz buyuradi. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu tomonlardan rivoyat qilinadi. U kishi shunday deydilar: "Naha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ay yuqtala shay'un minad dawabi sabron." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jonzotlardan, chorvolardan biror birini sabri holatda qatl etishdan qaytardilar. Ulamolar ushbu sabri qatl etish nima deganini ikki xil sharhlaydilar. Biri shuki, bir jonzotni bir joyga hibs etib qamab qo'yiladi. Unga na yemak, na ichmak beriladi. Hatto uni o'zi yemagini topib yeyish uchun eshigi ochib qo'yib yuboriladi. Hech narsa qilinmaydi. Qamoq qo'yiladi, tamom va o'ldiriladi. Ikkinchi shakli shuki, uni biror bir maydonga qamaladi yoki bog'lanadi, unga o'qlar otib, toshlar otib, u qatl etiladi. Mana shu vahshiylik bilan bu ishni qiluvchi odam zavqlanadi. Mana shuni sabriy qatl deyiladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu kunlarining birida Qurayshlik bolalarni bir qushni, ba'zi bir rivoyatlarda xorozni tutib olib, bir joyga bog'lab, unga o'q otayotganini ko'rdilar. Ular bu qushni yoki xorozni egasiga pul berishardi. Pullari shu ediki, qachon kim bo'ljalni xato olsalar, xorozni qushni egasiga pul berishardi. Abdulloh ibn Umarni haligi bolalar ko'rdi, qochib ketdi har tomon. Shunda Abdulloh ibn Umar haligi qushni oldiga keldilarda aytdilarki, "Man fa'ala hada, la'anallohu man fa'ala hada." Kim bu ishni qildi ya? Kim shu ishni qilgan bo'lsa, Alloh uni la'natlasin. Rasululloh alayhissalom bunday sabri ish qilingan insonni la'natladilar deganlar. Bir rivoyatlarda aytiladi, bu janobimiz alayhissalom tomonlaridan Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyatlari, Rasululloh alayhissalom bizdan avval o'tgan qavmni bir hikoyasini ibrat uchun Alloh o'zining qalblariga ilhom qilib bizga so'zlatadi.
Rasululloh shunday deydilar. Bir ayol qiyomat kunida bir mushugi sabab jahannamga kiradi. Sabab nima? Habasatha. Uni qamab qo'ydi. Na suv, na yemak bermadi. Hech narsa bermadi. O'zi yemagini yesin deb eshigini ochib qo'yib ham yubormadi. Mushuk ozib, to'zib, holsizlikdan vafot etdi. Shu shafqatsizligi uchun u ayol qiyomatda jahannamga kiradi dedilar. Tabiiyki savol tug'iladi. Vahshiy hayvonlarni, insonlar, nafaqat hayvonlar, hasharotlarni qatl etish mumkinmi? Shariatimizning hukmi shuki, ularni behudaga yoki shu ish bilan zavq olish uchun qatl etish hozir efirda ko'rganimizdek shar'an harom. Lekin qachonki insonga ular xavf solsa, hasharotdir, nimadir, hayvondir, ana o'shandagina ularni qatl etishga shariat ijozat beradi, uni o'ldirishda gunoh. Lekin shariat shuni qaytlaydiki, o'ldirganda tezroq o'ldir va osonroq o'ldir. Jumladan hozir ko'rganimizda yoqib yoki uyoq-buyoqni kesib azoblab emas. Nabi alayhi salom aytadilar: "Innan nar la yu'azzibu biha illalloh." Bu olov, olov bilan azoblashga faqat olovning egasi Allohgina haqli. Bu olamda kimgadir jazo berish mumkin xatosi uchun. Jazo turli shaklda berilishi mumkin, lekin olov bilan emas ekan. Chunki olovning azobi juda ham qattiq ekan. Davlat fikrlari uchun rahmat aytamiz. Azizlar, jonivorlar va hayvonlarga nisbatan mehrli va shafqatli bo'laylik, zero ular ham tabiatning bir bo'lagi. Gap chiqdi tok shoumizga ajratilgan daqiqalar shu fursatlarda o'z nihoyasiga yetdi. Biz esa sizlar bilan keyingi diydor qadar xayrlashamiz. Yana ko'rishguncha. Hammaga rahmat.